Furqat tumanidagi birinchi umumiy o'rta ta'lim maktabida ushbu bilim dargohini 1976-yilda bitirgan sobiq o'quvchilarning uchrashuvi bo'lib o'tdi. Birga saboq olgan 153 nafar tengdoshdan qariyb 100 nafari qadrdon dargohda yana jam bo'ldi. Oradan yarim asr vaqt o'tdi, ammo bolalik xotiralari, ilk orzular va sinfdoshlik rishtalari vaqt dovonidan oshib, bugun yana bir nuqtada tutashdi. Yillar davomida ularning har biri hayotda o'z o'rnini topdi. Oralaridan ta'lim fidoyilari, shifokorlar, muhandislar, tadbirkorlar va turli sohalarda samarali mehnat qilib, yurt ravnaqiga hissa qo'shgan insonlar yetishib chiqdi. Faxriy bitiruvchilarni birlashtirgan manzil beg'ubor bolalik izlari saqlanib qolgan muqaddas bilim dargohi bo'ldi. Sinfxonalarga kirgan mehmonlar o'quvchilik yillarini iliq xotiralar bilan yodga oldilar. Partalar, yo'laklar va tanish muhit ularni bir zumda yoshlik davriga qaytardi. Uchrashuv davomida nuroniy avlod vakillari bugungi o'g'il-qizlarga yaratilayotgan sharoitlar haqida ham fikr bildirdilar. Umr insonlarni turli yo'llarga boshlashi mumkin, biroq xotiralar, ustozlarga ehtirom va sinfdoshlik mehri yillar o'tsa-da qadrini yo'qotmaydi. Sinfdoshlar uchrashuvi ham ana shu azaliy qadriyatlarning hayotbaxsh davomi bo'ldi.